Zo'r lokatsiyadan uy topib qo'ydim, do'stlar. Mana shu 4 qavatli uyimizni birinchi etajidan, mana yonida парковка lar bor. Bu joyimiz Oybek роддом ni oldidagi 8-дом, orqasida maktabi bor. Zo'r lokatsiyada joyimiz, hozir ko'rsataman обзор ini sizlarga. Uyimiz go'zalligini qaranglar, akalar, chiroyli qilib remont qilishibdi. Hali bu uyga hech kim kirib yashamagan. Mana санузел i. Hop, bu tomondan kirganda oshxonamiz, gazlari ham bor. Mebellarni chiroyli qilib, o'zlariga moslab, chiroyli remont qilishgan ekan. Hop, zalimiz, pardalarni ham chiroyli qilib qo'yishgan. Mana bu tomonni ham спальни, hamma yog'i o'ziga mos qilib remont qilingan ekan, chiroyli holatda. Bu uyimizni narxi 29 800 narx aytishyapti. Bemalol shu nomerlarga telefon qilib, o'zlarining batafsil ma'lumot olishlari mumkin. O'ta chiroyli darajada remont qilishibdi. Mana, do'stlar, hamma yog'i o'ziga mos, chiroyli remont qilingan uy.